Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana, yana sizlar uchun yana yangi partiyamiz keldi. Soni 90 bosh. Erkak, urg'ochi aralash. Qozoq sori sifatlilardan kelgan. Narxlari o'ta arzon. 3 million 600 ming so'mdan оптом olgan odamga доставка si O'zbekiston bo'ylab. 5 ta olgan, 10 ta olgan odamga ham доставка qilib beraveramiz. Sovliqlari ham qo'y qiladigan toza, sifatlisidan. Qo'chqorlari ham go'sht yo'nalishida boqsa ham, urug'qa boqsa ham bo'ladiganidan. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kelishtirib, yo'lida qilib beramiz, xudo xohlasa. Sonlari 90 bosh. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani. 3 million 600 mingdan оптом ga. Sunnat xayriga o'tib beriladigan joyi bor. Tanlab olishi o'ziga qarab kelishiladi.